Ezdim dami, labimda qolgandir lablarning ta'mi. Bu edi bo'saning birinchi ta'mi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. 18 yoshdaman, yillar o'tsa ham, yoshim hatto 90-100dan o'tsa ham, aytinglar dunyodan qarib o'tsa ham, bu olis 18 yoshida edi. Bu olis 18 yoshida edi. Aytinglar dunyodan karim o'tsa ham, bu olis 18 yoshida edi.